Mana qizlarjonlar, bolalar, detskiy oyoq kiyimlarimiz. Hozir hammasini bittama-bitta ko'rsataman sizlarga. Sapolar. Mana boshlaymiz. Asalchaligini qaranglar bo'ladi. Mana bunaqa razmer, bunaqa rang. Bu kichkinaroq razmerda. Buni o'zim o'g'limga ham olganman. Xohlasanglar mana qora oq aralash. Ko'p onajonlarimiz qiziqsa kerak bunaqaga bolajonlariga olib bergani. Bularni tagi yonadi. Mana buni qaranglar. Mana qaranglar. Birinchi. Mana. Necha kattaroq bo'lsa, men yaxshi ko'rgandim mana tagi yonyapti. Men yaxshi ko'rgandim qop-qora rangidan, men qora oqini ko'rsatdim birinchida. Modasi o'lmagan krossovka. Mana. Bilasizmi, bularni ko'rsatib tugata olmayman qo'limda. Ko'rishlar mumkin mana. Boshlandi mana kichkinadan tortib sekin kattayishni boshlaydi, u yog'i уже kattayib ketadi. Shunaqa. Mana shirincha. Buni ham har xil bor. Mana bunisidan bu xullas tanlab olsanglar bo'ladi. Juda ham ko'p. Kelib olib ketinglar. Mana bunaqachalardan bor. Bu qizlar qatori. Mana qizlarimizga maktab yoshida bo'lgan, bog'cha yoshida bo'lgan har xil. Deylar mana bari maktabga kiyishadi, bog'chaga, tadbirlarga. Katta rasmlar mana hozirgi modalarimiz miu. Mana boshda katta qizlar ko'rsatgan sapogimni kichkinalariga emas, ona bolalar moslab kiysa bo'ladi. Sizlarga bu fotolarni ko'rsatsam.